Os os o'rganib dono bo'lur, qatra qatra yig'ilib daryo bo'lur. Assalomu alaykum aziz do'stlarim. Sizlar bilan Tohirjon Esonov. Mana boshida keltirgan maqolamiz kabi, mana shu bir haftada bir marta ilojini boricha mana savol-javob rubrikasini yo'lga qo'ydik. Ya'ni bizga kelgan savollarga javob berish orqali mana shu sizlarni qiynayotgan savollarga javob berib, kimlargadir yordamimiz tegsa, kimlargadir mana shu bilimlariga ozgina qo'shilib, hayotda qo'llab qanaqadir bir muvaffaqiyatga erishadigan bo'lsa, bundan biz faqatgina xursandmiz. Unday bo'lsa, savol-javob rubrikamizni 2-chi sonini boshladik. Unday bo'lsa, savolga yuzlanamiz. Allohga oshno qalbim inshaalloh. Nikli muhlisimizdan ketdi. Xafagarchilikni va g'azabni qanday yo'qotsa bo'ladi? Mana shu xafagarchilik degan, mana shu xafagarchilik, g'azab degan narsa hozirgi paytda juda ham bir kuchayib boryapti insonlarda. Mana boya ham Instagramda efir qildim. Bir akamiz aytayapti. Tohirjon deyapti, hamma insonni yomon ko'rib ketyapti. Hamma insondan g'azablanib, norozi bo'lib ketyapman deyapti. Men savol berdim, aka, demak siz agar hammani siz yomon ko'rayotgan bo'lsangiz, bilingki siz o'zingizni ham yomon ko'rayapsiz. Mana hozir mana prime efirdamiz. Keling darhol javobini bering. Qanchalik o'zingizni yomon ko'rayapsiz? Nimalargadir erisha olmaganingizdan bir nima qilib o'zingizni yomon ko'rayapsiz, to'g'rimi? Desam, ha, to'g'ri. Ya'ni xafagarchilik, g'azab, ya'ni bu narsa nima? Aynan sizni mana tashqi olamingizda sizni kimdir xafa qildimi? Sizni kimdir g'azablantiryaptimi? Yo'q, qanaqadir voqea, hodisa sizni g'azablanishingizga sababchi bo'layaptimi? Bilingki, ana shu tashqi olamdagi voqea, hodisalar sizni ichki olamingizda turgan, mana shu ong ostingizda turgan qaysidir programmangizni mana shunday qilib katta ekranlarda ko'rsatib beryapti. Mana. Mana ko'r. Olib tasha. Mana shundan qutul, mana shu programmani tozala deb tur sizga signal berayotgan bo'ladi. Bu bir. Mana shu 1-2 haftadan beri shunaqa nafrat, shunaqa bir xafagarchiliklarga to'lgan mijozlar bilan ko'p ishlayapman. Inson o'zi asli manaqada chorshanba kuni xudo xolasa o'sha hozirgi aytib beradigan opani anaqasi chiqadi, videosi chiqaradi. Anaqa tarzda ovozli tarzda o'zingiz eshitasizlar. Xafagarchiligini sababini aytayapman. Dadasidan shu darajada xafa bo'lgan, shu darajada g'azablanib, nafratlanyaptiki, hattoki uji dadam o'lib qabrida tik yotsin deb niyat qilaman, shu darajada xohlayman shunday qilib bo'lishini deydigan holatdan ishladik. Va mana shuni onyostiga tushib, anglatib, ko'rsatib berdimda, oxiri baribir gap o'ziga taqalayapti. Ya'ni atrofdagi insonlardan xafa bo'lib, o'zini aybdordek his qilib, ojizdek his qilish orqali odamlarni rahmini keltiryapti. Va mana shu rahmini keltirish orqali odam voy bechara, voy shunaqa bo'ldim, shuncha narsaga bardosh beryapti-kani deb odamlarni maqtovini eshitish orqali u inson mazza qilyapti. Nima demoqchiman? Endi dehqonchasiga gapiray sizlarga. Dehqonchasiga. Demak, siz doimiy tarzda xafa bo'layapsizmi? Doimiy tarzda kimnidir kechira olmayapsizmi? Doimiy tarzda kimlardandir nafratlanyapsizmi? Bilingki, o'sha hayot sizga yoqyapti. Aqlan yoqmayapti. Aqlan mana shunday bo'ldingiz, to'yib ketdingiz, lekin qalban va ong ostidan kelib chiqqan holati yoqyapti. Siz manfaat ko'ryapsiz. Ana shu siz ko'rayotgan manfaat ni topib, aniqlab, olib tashab sizga anglatib bermaguncha mana shu narsa, mana siz agar o'zingizni manaqa his qilganligingiz uchun siz manaqa manfaat olyapsiz. Siz mana shu manfaatsiz ham shu anaqaga shunaqa holiga tushmasdan oldin ham siz manaqa manfaat olsangiz bo'ladi deb turib anglatib bermaguncha hech qachon
kimdir keçir olmaysiz, kimdir xafagarchilikdan ham so'ndira olmaysiz, kimdandir nafratingizni ham so'ndira olmaysiz. Da, sizga boshqalar bergan bo'lishi mumkin, psixologlar aytaylik, nafrat xati yozing, o'sha insonlar haqida ijobiy fikringizni yozing, tudam sudam ketdi uje. Vaholanki men mana shu ishlagan mijoz o'zidan ham eshitasizlar hali bu gapni. Tohirjon ne to'lki master kit, hatto ki bormagan psixologim qoladi O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha bormagan psixologi qolmagan, nafrat xati yana u yana bu yozdiryapti. Lekin siz har qancha yozgan taqdirda ham lekin anglov bo'lmasa, mana shu holat sizga nima berayotganini anglamasangiz yechilmaydi. Ochig'ini aytib qo'yaray, yechilmaydi bu narsa. O'shaning uchun albatta xafagarchilik, g'azab bo'layaptimi? Demak, u sizni programmangiz. Ana shu programmangizni tozalashingiz kerak. Xo'p, keyingi savol. Chalaga degan nikli muxlisimizdan kelibdi. Raskopkada 13 xil kovlash usuli bor ekan. Shular orasida eng yaxshi effekt beradigani qaysi? Odamlar uchun munosabatlarmi, pul bloklarimi yoki boshqa bloklarmi? Menimcha bu muhlisimiz savolni mana shu savol berayotganda raskopka haqidagi to'liq ma'lumotga ega bo'lmasdan berayapti-da. Da, raskopkani o'zi raskopkani asli 160 xildan oshiq turi bor. 160 xil, lekin keng tarqalgani, keng ommada ishlanadigani bu 12 xil, o'z-o'zini kovlash bilan 13-14 xilga ko'payib ketaveradi. Endi qaysi biri yaxshi deyilyapti? Misol uchun biz inson bilan ishlaganimizda, misol uchun aytaylik, pul blokingiz bilan ishlayapman men. U degani raskopkani 13 xil turidan bittasi bo'yicha ishlayman degani emas. Hammasi aralashgan holda ketadi. O'shaning uchun endi munosabatlarmi boshqami deganingiz, endi bu munosabatlar degani bu raskopkani turiga kirmaydi. Bu sizdagi masalani turiga kiradi. O'shaning uchun endi bu yerda ishlanayotganda raskopkada bir necha xil usullardan foydalanib ketadi. Bitta usuli bo'yicha kirib ketadigan bo'lsa, unda hamma raskopkani o'rganib, hamma raskopchi bo'lib, hamma o'ziga o'zi psixolog bo'lib qolardi. Mana 2 oy bo'lib shogirdlarimga tinmasdan raskopka qildiraman, tinmasdan ishlattiraman. Endi mana mijozlar bilan ishlaydigan bo'lyapti. Alhamdulillah. Bu narsa shunchaki bo'lib qoladigan narsa emas. Buni boshida o'tkazgan mashaqqatli mana shogirdlarim o'zi agar ko'rayotgan bo'lsa videoni, o'zi mana aytsin, kommentariyaga yozishsin. Shunaqa. O'shaning uchun endi munosabatlar, pul oqimi va hokazo bo'lsa, pul oqimingiz munosabatlarga albatta bog'liq. O'zi pul bo'yicha kovlab kirkitiladi, baribir polibomni tagimdi munosabatlarga borib taqalib ketadi. O'shaning uchun albatta siz rivojlanishni xohlasangiz, sizni to'sib turgan bloklarni olib tashlash bilan ana shu sizni rivojlanishingiz mumkin. Xo'p, keyingi savol. Nigora ismli opamizdan kelibdi. Setivikman, hozirda ishlarim to'xtab qolgan. Qarzlarimdan chiqib, pullarga ochila olmayapman. Xo'p, qarzlardan chiqib, pullarga ochila olmayapman. Endi mana ko'pchilik setiviklar bilan ishlash, muloqot qilish jarayonida men shu narsani anglab yetyapmanki, ko'pchilik mana shu setivik kompaniyalarga nima uchun kiradi? Nima uchun kiradi? Sabab shu misol uchun o'sha odam qaysi bir tanishi taklif qiladi-da, i prezentatsiya jarayonida u dunyo va'dalarini beradi. Dunyo sizga mana qilishing mumkin. Oxiri 5 yildan keyin oyinga 50 ming dollarda ishlamasang ham uyga keladi va hokazo degan va'dalarni berganda, haligi odam o'zi qiziqmagan holatda qalbi xohlamasa ham aqlan xohlab tur, setvoy kompaniya a'zo bo'ladi. Va
aynan qalbi xohlamagani uchun o'sha ishni, lekin aqlan xohlagani uchun ham qalbi bu yerda tormoz bosadi va mijoz chiqarmasdan bu yerda bu ish seniki emas, bu yo'nalish seniki emas. Sen o'zingni yo'nalishingni qil, o'zingni qalbing buyurgan, maza qilib qiladigan ishni qil deb tur signal berayotgan bo'ladi. O'sha signalni anglamasdan yugurib yana bir narsa qilib, statusimni oshiraman, bir narsa qilaman deb juda ham ko'plab pullarni o'sha nima deydi, saflab tashiganlar bilan ko'rdik to'g'risi. Yo'q, men buni tavsiya qilmayman. Endi haqiqatda mana shu kompaniyada ishlashni xohlasangiz, haqiqatda mana chin dilda mana shu qaynab chiqayotgan bo'lsangizki, shtota ne tak bo'lsa, o'xshamayotgan bo'lsa, bilingki, uji sizning ongingizda blok bor, yoki ana shu qilayotgan ishingizni qaysidir bir joyida, qaysidir bir joyda siz qanaqadir xatolik yo'l qo'yasiz. Endi qarang, mana qarz bo'lib qolyapti. Alloh shifolasin shu so'zlarimni. Qarz bo'lib qolyapman deyapsiz-da, endi qarang. Qarz, tashqi olamda qarz bo'layapsizmi? Tashqi olamda qarzsiz. Demek siz ichki olamizda o'zingiz ham qarzdorsiz. Ya'ni o'zingiz ham qarzdorsiz degan nima degani? Bu o'zingizni qalbingizdan qarzdorsiz. Ana shu ehtimol siz o'zingiz xohlagan ishni qilmaganligingiz uchun qalbingizdan qarzdor bo'lib, tashqi olamda siz shunaqa qarz holatga kirayotgan bo'lishingiz mumkin. Endi yana bitta narsani aytib qo'yay. O'tgan safar ham shunga o'xshash savol-javob qilganimizda, oldingi videolarimizda bo'lishi mumkin, mana shunaqa bo'lsa kerak, mana shunaqa ehtimoli katta deb turib javob berganimda ko'pchilik Tohirjon siz aniq javob bermayapsiz. Nimaga aniq javob bermaysiz deb turib komment yozishgan edi. Shunaqalarga oldindan aytib qo'yay. Men bu yerda javob berayotganda, savolga javob berayotganda o'zimning tajribalarimdan, o'zim ishlagan mijozlardan kelib chiqqan holatda qaysidir mijozimda shunga o'xshash vaziyat bo'lsa, o'shanikini misol keltirib sizlarga primer qilib beraman. Lekin aynan nimaga to'shni javob bermayman? Sababi chunki men bu odamlar bilan shaxsan gaplashib, ong ostiga tushib, raskopga qilmaganman-ku. Misol uchun 2 ta odam qarz bilan keldi. Mayli 10 ta odam qarz bilan kelsin. 10 ta odam Setway kompaniya bo'yicha masala bilan kelsin. Lekin hammasini bloklari, onyozdagi ildizlari hammasi har xil joydan chiqadi. O'shaning uchun mana shulardan kelib chiqqan holatda bir xil hukm o'qolmayman men. Menimcha shuning uchun ham to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Bozorova Diloram ismli opamizdan kelibdi. Men o'zimni hech kim sevmaydi deb o'ylayman. Bu holatdan qanday chiqsam bo'ladi? Juda ham yaxshi savol. Bu savol ne to'lki sizni bu ko'pchilik odamlarni qiynab kelayotgan savol bo'lsa kerak deb o'ylayman. Meni hech kim sevmaydi, meni hech kim yoqtirmaydi. Boshqa tudam. Nimaga? Birinchidan siz insonlarni o'zingiz sevmaganingiz uchun ham meni birov sevmaydi, hech kim yoqtirmaydi deb o'ylaysiz. Ikkinchidan, siz o'zingizni yaxshi ko'rmaganingiz uchun ham birovlarni ham yaxshi ko'rmaysiz. I birovlar haqida ham siz shunaqa o'ylaysiz. Ya'ni siz o'zingiz boshqalarni yaxshi ko'ra olmaganingiz uchun ham boshqalar ham meni shunaqa yaxshi ko'rmasa-chi deb o'ylaysiz. Yaxshi ko'rmasa kerak deb o'ylaysiz. Agar siz o'zingizni sevadigan bo'lsangiz-chi, boshqalarning gapi sizga vobshe ta'sir qilmaydi. Misol uchun aytaylik-a. Mana men sizlarga mana savol-javob qilish jarayonida bemalol katta xolamni uyda o'tirgandek qilib gapiryapman. Misol uchun meni birinchi marta ko'rgan odam, bu parapsixolog degani bir haligi bir kostyum shimlarda, bir boshqacha bir ko'rinishda, boshqacha bir imij bilan ikkiga haligi o'zbekcha, ruscha so'zlarni aralashtirmasdan, tudam-sudam deyishki, balo bormi bu bolaga? G'alati bola ekan. Deb o'ylashi mumkin. Nima? Men shunaqa qilib bemalol sizlarga savol-javob qilayotganda shunaqa xayol o'tmaydi deb o'ylaysizlarmi? O'tadi. Lekin hali oshnam bilan gaplashgandingiz-da sizlar bilan o'zi muloqot qilyapman, muloqot qilib ketyapman.
O'tadi, menda ham o'tadi. Imijni o'zgartirmasam bo'lmaydi. Har bir gapni terib gapirishim kerak. Har bir gapni yo'q. Men unaqa demayman. Sabab nima? Sabab. Qarang, men o'zimni yaxshi ko'raman. Bo'ldi. Bu bir. İkincidan odamlarni ham yaxshi ko'raman. Bu ikki, uchinchidan. Ana shu odamlar men haqqimda har qanaqa o'ylashiga ruxsat beraman. Har qanaqa. Vot shunaqa o'ylasin. Xo'p, imiji yo'q ekan, bir adabiy gapirish yo'q ekan bu bolada deb o'ylasin. Da, nima bo'pti? U uni fikri. Lekin har bir mijoz bilan ishlayotganda so'rayman, biz haqqimizda qayerdan eshitdingiz? Qattan bizga raskop kelgacha bo'ldingiz. Qattan sizga xohish tug'ildi deganimda aytadi-da, boshida kuzatganimdim deb gaplaringizni eshitib, g'alatimi bu bola deb hayron bo'laman. Keyin gaplaringizni eshitgan qani boshqalarni ko'rib yoqaychi, boshqa videolarni ko'raychi, deb turib, keyin oxiri sizga yaxshi ko'rib, sizdan bilim olgim keldi, sizdan mana shu raskopga olgim keldi deydi. Nimaga? Chunki men o'zimni mana shu holatimni ya'ni o'zbekcha-ruscha aralashtirib, o'zi javruschani bilmayman. Bemalol erkin holda meni boshqalar qanday qabul qilishidan qat'iy nazar, boshqalarning har qanday fikrini qabul qilganim uchun, avvalambor undan ham oldin o'zimni yaxshi ko'rganligim uchun, insonlarni boricha qabul qilganligim uchun ham odamlar meni borimcha qabul qilishni boshlayapti. Вот. Endi men o'zimni hech kim yaxshi ko'rmaydi deb o'ylayman deysiz esa, da siz o'zingizni yaxshi ko'rmaysiz. Yaxshi ko'ring o'zingizni. O'zingizni yaxshi ko'rishingizga sabablar toping. Ha, xo'p, yaxshi ko'rmaydi deb o'ylaysiz. Nima bo'ladi? Nima bo'l? Nima qilasiz? O'zingizni osib yuborasizmi? Nima qilasiz, xo'p? Da haqiqatan yaxshi ko'rmadi atrofingizdagilar. Shun bilan hayot tugadimi? Bo'ldim, o'lib ketaverasiz. Da men hech kimga kerak emasman. Men yetim cho'jadagi ajralib qolib o'lib ketaverasizmi? Siz dunyoga shu uchun keldingizmi? Inson, bu dunyoga baxtli bo'lish uchun keladi. Alloh taolo bizni o'sha qiynab, bir yomon ham qiynab ana qilay deish uchun keltirmagan. Bu dunyoga mazza qilib baxtli yashasin, shu bilan birga savobli ishlarini qilib bundan ham yaxshi u dunyodagi jannatga erishsin deb kelgan. Siz bo'lsa motivatsiyangiz cho'kib, meni hech kim yaxshi ko'rmaydi deb o'ylayman deyapsiz. Ha, yaxshi ko'rmasa, yaxshi ko'rmasligini siz qabul qiling, nima bo'pti? Misol uchun, mana shuncha insonlarga foydali gap aytyapman. Qo'limdan kelguncha bilimlarim bilan ulashyapman. Hamma yo'q qilyapti, lekin kimlardir norozi bo'lyapti, kimlardir kommentda so'kyapti, kimlardir dislayk bosyapti, shunaqa bir chiroyli gaplarga ham. Qabul qilyapman. Qabul qiling, nima bo'ldi? Qabul qilmasiz, o'zingizga ziyon, stressga tushasiz, asabingiz buziladi, motivatsiyangiz so'nadi. Qabul qilmasiz o'sha odamlar. Endi qabul qilib boracha, mayli, u ham inson, o'zini shaxsiy fikri bor. Nima bo'pti? O'ylasa o'ylaversin. Agar meni yaxshi odam emas deb o'ylasa, nima men yaxshi emas bo'lib qolamanmi? Deb turib, boricha qabul qilsangiz, haligi narsa darrov esingizdan chiqib, kayfiyatlaringiz ko'tarilib, miyalaringiz ishlashni boshlab, ana undan keyin muvaffaqiyat sari intilishni boshlaysiz. O'shaning uchun avvalambor isloh qilishni inson o'zidan boshlash kerak-da. Ana shu haligi infaktor asoschilari aytgandek, Hasan Husan Mama Saidiyev bilan, o'zing o'zgarmasang olam o'zgarmas deydi. Siz o'zingiz o'zgaring, siz o'zingizni seving, siz o'zingizni yaxshi ko'ring, siz o'zingizni baxtli qiling, o'zingizni mazza qildiring. Ana shundan keyin atrofingizdagi olam o'z-o'zidan o'zgarishni boshlaydi. Buni shaxsan men boshimda o'tkazgan holda va bir nechta mijozlarimda, shogirdlarimda natijasini ko'rgan holda gapirib beryapman. Agar bugungi mana shu savol-javob rubrikamiz sizlarga yoqqan bo'lsa va bizni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, albatta
like tugmasini bosing va ushbu video haqida kommentariyalarga ham o'zingizning fikrlaringizni qoldiring va bizni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. I agar bizga qanaqadir savol yo'llaydigan bo'lsangiz, marhamat, mana opisaniyada va kommentariyani boshida Tohirjonga savol bot qoldirilgan. Bot ustiga kirasiz. Startni bosasizda i bot sizga buyruq beradi. The Secret rasmiy kanalga 58 ta odam qo'shing. I ana shundan keyin uji odam qo'shni ustiga bosib 58 ta qo'shasizda savol yo'llashni ustiga bosib savolingizni yo'llaysiz. Inshaalloh keyingi ko'rsatuvlarimizda navbatma-navbat savollaringizga javob berib boramiz. Sizlar bilan The Secret Hayot yo'li akademiyasi asoschisi va rahbari, shaxsiy rivojlanish bo'yicha coach trener, ong osti birlashtirish bo'yicha ekspert, professional parapsixolog, ezoterik va theta healing bo'yicha mutaxassis Tohir Jaysonov bo'ldi. Ushbu videoni albatta mana shu qiynalib, nima qilsam ekan, biroq meni yaxshi ko'rmayapti deb yurgan, hayotdan nolib, qiynalib yurgan yaqinlaringizga yuboring. Koshki ularni hayotdagi mana shu o'zgarish nuqtasiga siz sababchi bo'lib qolsangiz. Keyingi bir-birida ajoyib videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Omon bo'linglar.